Assalomu alaykum hammaga. Bugungi postimizda siz qadrli obunachilarimizga minnatdorchilik sifatida olinayotgan post bo'lyapti. Obunachilarimiz soni 10 mingdan oshgani munosabati bilan hammanglarga kattakon rahmat aytaman. Shunchalik bizani qo'llab-quvvatlab, ishonch bildirganingiz uchun o'zimizni minnatdorchiligimizni Monand jamoasi nomidan bildiraman. Shu munosabat bilan siz aziz obunachilarimizni orasida kichkinagina mini konkurs o'tkazishga qaror qildik. Konkurs nimadan iborat? Bizaga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak. Aynan shu postni o'zingizni Instagram storiesingizda отметка qilishingiz kerak va kommentariyada ikkita yoki uchta do'stingizni belgilashingiz kerak. G'olibni, Xudo xohlasa, 10 oktyabr kuni kech soat 9 da jonli efirda e'lon qilamiz. Va buni sovg'asi: birinchi o'ringa VG dazmol, ikkinchi o'ringa mashinka suvenirimiz va uchinchi o'ringa do'konimizdagi eng yaxshi qaychilardan biri, mana shu pin qaychimizni qo'yganmiz.